Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar o'zbekiston tarixi telekanalida meros va mas'uliyat ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda va biz turli sohalar turli fanlarning tarixiy taraqqiyotiga nazar solishda davom etamiz bugun kishilik jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lgan va eng muhim bo'lgan fan tarixi haqida so'z yuritamiz suhbatdoshimiz geografiya fanlari doktori professor asqar nigmatov assalomu alaykum xush kelibsiz va alaykum assalom bugun geografiya fani tarixi haqida suhbatlashamiz ko'proq saboq nuqtai nazaridan tarixga qarash kerak nimani to'g'ri qildikku nimada xatoliklarga yo'l qo'ydik shuning uchun ham maktab darsliklarida ham iqtisodiy geografiya ham tabiiy geografiya ham katta xato katta xato nimasi xato buni man buni xalqaro konferensiyadaham har bitta konferensiyada yigirma yildan beri yetib kelyapman nega natijaga geografik dunyoqarashing bo'lmasa san yaxshi mutaxassis bo'laolmaysan nima uchun biza materiklar va okeanlardan oxirida o'zbekistonga kelyapmiz balki o'zini yurtini oldin bil olsin man hozir shu yerda turib shu yerda turib ga texnologiya ge informatsion axborot texnologiyadan foydalanib avstraliyada ko'lda qaysi ko'lda qanaqa holatini aytib berolman demak ma'lum bir platforma yaratish kerak darsliklarda ham va bu platforma tez tez yangilanib turishi asqar aka hozir tele tomoshabinlarimizga sizni tanishtirishim jarayonida ular bilib olishdi bugun geografiya fani tarixi haqida suhbatlashamiz ammo undan avval ko'rsatuvimizning an'anaviy savoliga javob berishingiz lozim o'zbekiston tarixi telekanalida efirdasiz demak tarixga bo'lgan munosabatingizni so'rab olishimiz kerak bilamizki geografiya tarix bilan chambarchas aloqador lekin har bir insonning tarixga bo'lgan o'z munosabati bo'ladi sizning munosabatingiz qanday hozirgi ilm fanda ko'proq tarixiy ijobiy tomonlarni gapiramiz qilgan xatolarimizni salbiy tomonini ko'proq yoritmaslikka yoki aholiga yetkazmaslikka harakat qilamiz mani fikrimcha bu tarix bu saboq berish kerak ya'ni o'tmishdan olingan saboq va kelajakka belgilab beradigan asosiy yo'nalish tarix ko'proq saboq nuqtai nazaridan tarixga qarash kerak nimani to'g'ri qildikku nimada xatoliklarga yo'l qo'ydik qaysi muvaffaqiyatlarimizni rivojlantirish kerakku qaysi xatomizni boshqa qaytarmaslik qaytarmasligimiz kerak tarix shu kerak deb hisoblayman ya'ni tarix bizaga ertangi kunimizga saboq berish kerak deb hisoblayman aynan har bitta tarixiy manbalar bo'ladimi tarixiy yo'nalishlarda qilinayotgan ilmiy tadqiqot ishlari bo'ladimi ta'lim tarbiya jarayoni bo'ladimi amaliyot bo'ladimi aynan shu nuqtai nazardan yondashsak tarix bizga katta xizmat qiladi jumladan geografiyaga ham katta xizmat qilgan bo'lardi juda yaxshi domla albatta sizning bu fikrlaringizga qo'shilmasdan iloji yo'q geografiya tarixiga nazar soladigan bo'lsak birinchi savol shundan iborat bo'ladi kiilik jamiyatda geografiya faniga bo'lgan munosabat qay tarzda shakllandi qachon shakllandi tarix geografiya bilan bog'liqlik tomonlari uzviy bog'liqli hech qaysi tarixiy o'tmishdagi tarixiy holatni kartasiz tasavvur qilib bo'lmaydi albatta kartasiz tasavvur qilib bo'lmaydi chunki tarixiy o'zgarishlarni kartada shundoq namoyon bo'ladi ko'rgazmali holatda shuning uchun tarix bilan geografiya uzviy bog'lanadi man toponimika degan fan bor joy nomlari bo'yicha joy nomlari bo'yicha tarix filologiya va geografiya o'rtasida yuzaga kelgan fan fan bir biri bilan uzviy bog'lanishi kerak uzviy bog'lanish kerak tarix yaxshi yoritish uchun albatta geografik toponimikadan ya'ni nima nomlanishda ya'ni geografik xususiyat nimadan iborat bo'ldi mana hozir pedagogika yo'nalishida tarixiy geografiya degan o'quv kursi bor fan emas o'quv kursi lekin u yerda geografiya yo'q geografiya tarixi degan fan bor o'quv predmeti geografiya tarixi geograflar uchun o'qitiladi tarixiy geografiya tarixlar o'qitiladi lekin ming afsuski unda geografiyani geografiyadan hech qanaqa ma'lumot berilmayapti ya'ni yozma manbalar yana tarixiy holatlar hodisalar voqealar tarixiy yoritishda geografik ma'lumot birlamchi ahamiyat yetadi chunki amir temur bobomiz qaysi hududlarni yoki qaysi hududlarga borganligini tarix geografiyani kartasi ko'rsatib bo'lmaydi asl davriy o'zgarishini namoyon qilib qilibi o'zi geografiya nima degan o'rinli savol tug'iladi bu savolni ko'pincha man talabalarga ham beraman domlalarga ham beraman chunki bilasizmi mana tarixda nazariya degan bor tarix nazariyasi lekin u yaxshi e'tirof etilmagan lekin masalan iqtisodiyotda iqtisodiyot nazariyasi degan fan o'tiladi birinchi kursda albatta talabalar shuni o'zlashtirishi shart yoki huquqshunosda davlat va huquq nazariyasi lekin geografiya nazariyasi yo'q bunaqa fan o'tilmaydi lekin man tasavvur olmayman nazariyasiz fanni albatta har bitta fanni nazariy asoslari bo'lishi kerak agar o'sha nazariy asos bo'ladigan bo'lsa unga tarixga to'g'ri yondashishga sababchi bo'lib qoladi endi domla bu yerda yana bir jihat borda hozir biz fan nuqtai nazaridan gaplashyapmiz lekin geografiya fan darajasiga chiqquniga qadar qandaydir tasavvurlar bo'l albatta mumkinku albatta hattoki ibtidoiy jamoa tuzimida ham odamlar birinchi galda o'sha o'zini yerini o'zlashtirishni boshlagan qani mani atrofimda nima bor ekan qanaqa yerlar bor ekan man qanaqa qilib o'sha chunki hamma narsa tabiatga qaramli bo'lgan odamlarni soni ham kengayishi ham hammasi atrofdagi tabiiy muhitga nisbatan qaratilgan A, ya'ni qaysi hududda nima bor geografiyani asosiy tadqiqot predmeti u hududiylik ya'ni hududiy tabiat bilan jamiyat o'rtasidagi munosabatlari tabiat va jamiyat o'rtasidagi hududiylik nuqtai nazaridan geografiya ko'rib chiqadi ana ibtidoiy jamoat tizimida hududlarni o'rganish gaa chunki bitta odamga kerak bo'ladigan maydon belgilangan hattoki zardo'stiyla kitobida ham bu narsa bo'lingan hattoki aruvlarni qazishda ham qancha haligi kenglikda y enida qazishni belgilab bergan zardoshiakob ya'ni tabiat bilan hamma narsa bog'liq bo'lgan buyerda shuning uchun ham ilohiy kuch deb tabiat inomlarni qaragan yer suv olov hammasi ilohiy kuch deb qaralgan tabiatga qaramlik bo'lgan insoniyat o'sha paytda geografiyaga yondashish orqali tabiatni bir bo'lajagi bir anjomi sifatida oshxonasini anjomi sifatida bo'lganda Hmm. tabiatda ustuvorlik bo'lmagan tabiatga bir bo'lagi tabiatni bir ne'mati sifatida inson qaralgan man uni ustidan g'alaba qilaman emas mani boquvchi mani ta'minlovchi tabiat shuning uchun atrofimdagi hududni o'rganishim kerak nima boru nima yo'q man nimadan foydalanaman degan tasavvur to eramizdan to'rtinchi asrgacha keldi antik davr boshlangandan keyin antik davrda oже geografik qarashda aholi ko'paygan sari maydon kamaygan sari har jon boshiga to'g'ri keladigan endii kengroqyelarni atrofdagi yerlarni uzoqdagi yerlarni o'zlashtirish boshlashdi aks holatda aholini boqib bo'lmasdi buning uchun geografik bilimlar kerak albatta geografik chunki u yerda geografik qarang nimani faqat tabiatni o'rganmaydi tabiatdagi hodisa voqea holatlarni o'rganadi uni jamiyat bilan bog'laydi jamiyat bilan bog'laydi jamiyat bilan tabiat o'rtasidagi munosabatni to'rtta jihatini geografiya tadqiq qiladi shu to'rtta jihati albatta bo'lsa geografiya bo'ladi bu hududiylik ya'ni qaysi hududda nima boru nima yo'q antik davrda aynan shu narsa kerak edi ikkinchisi bu davriylik kecha nima bor edi bugun nima bor ertaga nima qoladi man bugun ko'proq o'sha tabiatdan foydalansam ertaga u unib o'sib manga yana ne'mat beradimi yo yo'qmi yo, davriy o'zgarish uchinchisi tizimlilik har bitta yerni birlamchi qanaqa tabiiy ko'rsatkichlari yoki nima birlamchi ahamiyatga nima ikkilamchi nima uchlamchi ahamiyat buni tizimlilik deymiz to'rtinchisi majmualilik komplekslik deydi ya'ni hududga kompleks yondashi ham aholisi ham sanoati ham transporti ham tabiati mana shu kompleks yondashadi shuning uchun umumi yer degan fanni aynan geograflar o'tishini sababi geografiya har bitta hududga kompleks yondashadi tabiatiga jamiyatiga holatiga hattoki siyosatiga ham kompleks yondashadi hech qaysi boshqa fan geografiyaga o'xshab hududiy kompleks yondashmaydi turoq tuproqni o'rganadi iqtisodchilar iqtisodini o'rganadi tarixchilar tarixni o'rganadi lekin geografiya hammasini kompleks yondashadi shuning uchun ham maktab darsliklarida ham iqtisodiy geografiya ham tabiiy geografiya ham an katta xato nimasi xato buni xato birinchidan geografiyani yo'q bo'lib ketishiga ijtimoiy nufuzini tushib ketishiga tarixiy nuqtai nazardan mana shu geografiyani o'ttizinchi yillarda ikkiga bo'lib uorishi ikkiga bo'lib bo'liboish aynan geografiyani ijtimoiy nufuziga tushib ketishiga sabab bo'lib qoldi iqtisodiy geografiya sen manga tegma hozirgacha o'zbekistonda iqtisodiy geografiya alohida shifr bo'lib yuradi o'n bir nol nol ikki sifatida tabiiy geografiya o'n bir nol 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 bir shifri ixtisoslik shifri sifatida lekin umum geografik yagona yondashuv yo'q geografiyaga aytyapmizki yagona hududga kompleks yagona yondashuv nuqtai nazaridan ham qarash kerak yeah, yeah. demak ikkalasi ikki xil yondashuvi bu ilmga zarar beryapti demoqchimisiz ilmni orqaga tortishga sababchi bo'lib qolyapti hozir biza mana aytyapmiz o'zbekiston ikki ming o'ttizinchi yilga hozir mana strategik dastur qilib biza hududiy yondashyapmiz hududiy yondashyiz mana masalan mana klasterlar paydo bo'ladi iqtisodiy klasterlar zonalar paydo bo'ladi tumanlar rayonlar paydo bo'ladi aytyaptiki klasterga yoki zonaga kompleks ber hozir tabiiy geograf borib tabiatini o'rganyapti iqtisodiy geograf borib iqtisodini ijtimoiy geograf borib ijtimoiy hayotini o'rganyapti hammasi kim uni umumlashtirib beradi kompleks ya'ni majbuali yondashuv bo'lishi kerak manga hududni hurmatli prezidentimiz ham shu talabi qo'yyaptilar man hududiy rivojlanish mintaqaviy rivojlanish man kompleks yondashadigan ma'lumot beringlar deyapti geografiya ma'lumot berish uchun kompleks yondashadigan yo'nalish bo'lishi kerak ya'ni geografiyani boshini qo'shadigan o'ttizinchi yillardan keyin ijtimoiy nufuzini tushib ketishi aynan iqtisodiy bilan ijtimoiy geografiyani ikkiga bo'linishi sabab bo'lib qoldi mana bizga tarix saboq berishi kerak albatta mana shu qatrda xato qildiku qayerda noto'g'ri qildik albatta bu saboqdan tegishlicha xulosa chiqarish kerak va buni birlashtirishga nima uchun siz kabi olimlar harakat qilishmayapti man buni xalqaro konferensiyada ham har bitta konferensiyada aytaman yigirma yildan beri aytib kelaman nega natija yo'q bilasizmi biron bir narsani yengilikka kirib kelish qiyin bo'lar ekan tasavvur qiling yigirmanchi asrni o'ttizinchi yillarda boshlangan va haluzgacha davom etib ketayotgan jarayonni shu bo'yicha ikkita uchta avlod yetishib chiqdi shu bo'yicha tarbiyalandi shu bo'yicha ta'lim oldi tarbiya oldi ana endi ularni dunyoqarashini o'zgartirish buning uchun yana o'shancha vaqt yana muddat kerak bo'lyaptida ming afsuski muddat kerak bo'lyapti hozir zamon geografiyani amaliyotga qarab yo'naltirish kerak bo'ldi joylarni faqat yozba ravishda ifoda etish yangi yerlarni o'zlashtirish davri bor ediku o'rta asrlarda yangi yerlarni o'zlashtiramiz bozorni kuchaytiramiz o'zimizga har bitta davlat imperiya darajasiga ko'tarilamiz biz yangi yerlarni ochish u davrdan o xalqaro konferensiyalarda aytyapman dedingiz sizning o'sha iqtisodiy ijtimoiy geografiyani birlashtirish to'g'risidagi birga rivojlantirish to'g'risidagi hech bo'lmaganda ikkalasini integratsiya qilib boshlash to'g'risidagi fikrlaringizga bizning ilmiy jamoatchilikda va xalqaro ilmiy jamoatchilikda tarafdorlaringiz bormi bor bor mani bitta o'quvchim saidov bo'lad degan o'quvchim ikki ming oltinchi yil geografiyani umumlashtirish bo'yicha geografiya nazariyasi degan dissertatsiya yoqladi hmm. dissertatsiya yoqlaganda juda qarshilik ko'p bo'ldi deyarli hamma professorlar qarshi bo'ldi nima u uchun nima uchun bu fan nomzodlik darajada bunaqa og'ir masalani olib chiqyapti endi ular uchun o'sha geografiyaning bo'linishi stereotip darajasida qolib ketganda qolib ketgan o'sha aytyapman uchta avlod o'tdida uchta avlod o'tdi mana shu ikkiga bo'lingan nuqtai nazardan bizada vaq deymiz oliy attestatsiya komissiyasida ham bu talif kiritdi o'n bir nol nol bir geografiya nazariyasi va tarixi degan yo'nalish bo'lishi kerak geografiyani kompleks tarixini yoritib beradigan yoki nazariy asosini ochib beradigan bitta yo'nalish iqtisoslik bo'lishi kerak chunki ixtisoslikka olib borib tadqiqotlar taqalib qolyaptida tabiiy geografiyaga olib borsang mana o'quvchilarim himoya qilyapti agar iqtisodini gapirsang darrov aytyapti to'xta bu iqtisodiy geografiyaku yoki gapirsang to'xta bu ijtimoiy geografiya deapti hali <Legal> siyosiy geografiya bor <Wagner> ijtimoiy yeah. geografiya ichida iqtisodiy geografiya turadi o'zi mundoq o'ylab qaragan aslida undoq o'ylab lekin ular ijtimoiy geografiyani alohida iqtisodiy geografiyani alohida deb hisoblaydi ijtimoiy bu kishilik jamiyatiga tegishli narsalar balki domla shu hali kelajakda yana birlashar yana birlashib rivojlansa ilmga baribir xizmat qilar buni hali vaqt ko'rsatadi keling siz bilan geografiya tarixiga yana qaytsak va suhbatimiz avvalida antik geografik qarashlar munosabatlar haqida gap boshlagandingiz to'rtinchi asrgacha davom etdi deyapsiz umuman o'zi davrlashtirish nuqtai nazaridan qanday bo'lib bergan bo'lardigiz geografiya fanining fa ibtidosidan buguniga qadar qanday mm -hmm. davrlar bo'lib o'tgan mm -hmm. man bu bo'yicha shug'ullandim shug'ullanganimni sababi man taklif qildimda geografiya nazariyasi va tarixi degan fan bo'lishi kerak o'sha talabalar birinchi kursdan ixtisosligida geografiya nazariyasi va tarixini o'qishi kerak degan dunyo qarashim bor lekin hozir yo'q unaqa fanlar o'quv kurslar yo'q lekin man qat'iy bu qarorim bilasizlarmi tarixi bo'lganda davr tarix bu davrlashtiradi har bitta o'tgan davrni davrlarga ajratadi tarixi asosiy maqsadi ham davriy tizim qiladi davriy tizim bo'yicha yoritishni boshlaydi mm. qaysi davrda qanaqa bo'lgan muayyan bir hudud yoki bitta joy bitta davlat man to'qqizta davrga ajratdim geografiyani rivojlanishi nuqtai nazar o'zgarishi har doim rivojlanishi deb desam manimcha noto'g'ri bo'ladi mm. chunki geografiya orqaga qarab ijtimoiy nufuzi pastga qarab ketgan davrlar ham bo'lgan birinchi davr bu antik davr keyin u birlamchi geografik dunyoqarashlar davri eramizdan avvalgi to'rtinchi asrdan boshlab antik antik geografik qarashlar davri deb aytamizda keyinakeyine davrida ndi geografiyaga bo'lgan munosabat geografiya so'zi paydo geo bu yer yertaviyerni tasvirlayman yerni tasvirlayman ya'ni hududni tasvirlayman degan endi geografiya faqat hudud shakli noto'g'ri bo'ladi bilasizmi ko'pincha hozir fanlarda bitta narsani xato qilamiz hududni akvatoriya kenglikk farqga bormaymiz hudud desak hamma narsa chiqib yo'q dengizda hudud bo'lmaydi quruqlikda hudud bo'ladi shuning uchun grafy nafaqat hududiy yondashuvi akvatoriya nuqtai nazarda suvda akvatoriya bo'ladi chunki suv harakatda bo'ladi atmosferada ham hududga o'xshab turmaydi atmosfera havosi ham doim harakat u kenglik bo'ladi ya'ni fazoviy kenglik suv akvatoriyasi va quruqlik hududi bo'ladi нachit faqat hududiylik desak ham noto'g'ri bo'ladida bundoq o'ylab qaragan mana bu geografiyani keyingi dunyoqarash nazariyasini ochib beriladigan narsalar erotasening o'sha xizmati nima edi geografiyani fan sifatida asoslashga birinchi qadamni qo'ygan deb tasavvur qila olamizmi xizmati nimadan geografik birinchi dunyo qarashi geografiya o'zi nima ya'ni mana shu yangi yerlarni ochish hududiy tabiat va jamiyat o'rtasidagi munosabatlarni bir hududiy nuqtai nazardan hududiy u paytda hududiy nuqtai nazardan yondashuvni na, ochib beradigan fan bu geografiya degan narsani olib chunki nima uchun kerak bo'lgan bu odamlar yangi yerlarni o'zlashtirishga to'g'ri kelib qolgan yangi yerlarni o'zlashtirish uchun u yangi yerlar haqidagi ma'lumot kelgan bo'lgan hmm. ma'lumotni bir tomonlama emas kompleks kerak bo'lgan ya'ni majbualiy ravishda ma'lumotlar kerak u yerda qanaqa aholi yashaydi qanaqa tabiiy boyliklari bor iqlimi qanaqa ekan o'rmonlari qancha ekan ular o'rtasidagi munosabat qancha ekan ertaga bizni bosib oladigan bo'lsak nimani olib kelamiz u nimani qilamiz degan dunyoqarash uchun u geografik ma'lumotlarni yig'ishga to'g'ri keladi geografiyani asosiy yangi yerlarni kashfiyot qilish bo'yicha fan sifatida shakllangan o'rta asrlarda undan no, oldin ham okay. o'sha to'rtinchi beshinchi asr unga asos yarat rtfer keng maydonga chiqmagan o'sha mahalliy sharoitdan kelib chiqqan holatda a endi yangi okay. o'zlashtirish okay. boshqa qitalarni boshqa dengiz orqali boshqa yerlarni o'zlashtirishga okay. to'g'ri keldida keldi o'sha magilanam kukham hammasi endi yangi o'zlashtirish bo'yicha sayohatga chiqdida bu, bu endi o'n beshinchi on o'n'r o'rta asr asr aster. o'rta o'rta asrdan asdan biza o'sha portugallar boshladi undan oldin agar unaqa deydigan bo'lsak o'rta asr deydigan bo'lsak daniya daniya daniyadeylar o'sha grenlandiya amerikani undan ham oldin o'zlashtirgan degan ilmiy nimalar xulosalarga kelishyaptida daniyalar o'sha Mm, amerikani ochgan uh, kolumb kolumbdan ham oldin amerikaga borishgan vikinglar deyishadida albatta xaritaga qaraydigan <laughs> bolsa, bol bo'lsak la o'rta asrdan oldin bo'lgan o'zi uh, xaritaga qaraydigan bo'lsak daniya juda kichkina davlat bugungi kunda geografik hmm. e, siyosiy hududi juda kichkina lekin xaritada dunyodagi eng katta orol deylik orol materik darajasida emas endi lbatta hmm. orol hisoblanmish grenlandiyada daniyaga tegishli deb yozib qo'yilganda de. hmm. xaritalarda shunaqa grenlandiya bilan kanada o'rtasidagi masofa yevropa bilan grenlandiya orasidagi masofadan ancha kichik grenlandiyaga hmm. oyog'i yetgandan keyin o'z o'zidan kanadani ham o'zlashtirgan bo'lishi mumkin tabiiy hmm. aynan o'sha vitinglar davrida man davrlashtirishda o'zimga qonuniyat qo'ydim davrlashtirishga nimalarga e'tibor beramanu nimaga e'tibor bermayman chunki har bitta tarixiy davrda biza o'zimizga qoida yo'naltiruvchi qoidalarni belgilab prinsip deydi qanaqa hmm. qoidalarga rioya qilamiz biza davrlarga ajratishda deydi hamma har xil qoidalarni o'zini tadqiqotchi oldiga yoki o'rganuvchi oldiga qo'ygan maqsadiga qarab qoidalarni belgilaydi <imdir> devardi, kimdir harbiy nuqtai nazardan qaraydi davrlarga kimdir siyosiy nuqtai nazardan qaraydi kimdir geografik nuqtai bizada to'rtta qoidaga amal qildik birinchisi sentralizm uh, degan yo'nalish bor ya'ni hamma narsa yevropaliklar orqali ochilgan amerika ham o'rta osiyo ham yoki janubiy sharqiy osiyo ham u mana shunaqa dunyoqarash geografiyada bor yo'q emas shu amerikani kolumba ochgan bo'lsa kok avstraliya novi zelandiya ochgan bo'lsa ya'ni yevropaliklargaqaa u boshqa millatlar balki undan oldin ochgandir xitoyliklarning amerikaga yetib borganligi to'g'risida ham ma'lumotlar bor arablar bizga kelganlar mundoq o'ylab shu nuqtai biz bundan qochdik ya'ni davrlashtirishda bunga katta e'tibor bermadik biz kompleks yondashdik qaysi xalq qaysi davlat qanaqa yerlarni o'zlashtirish yevropa nuqtai nazaridan emas jahon nuqtai nazaridan qarashga harakat qildik yana bitta narsa bor e, davrlashtirishda tabiat ustuvorligi degan narsa bor tabiatni u ham birlamchi qo'yadi davrlashtirishda qolgan narsa u tabiatga qarab ketadi degan dunyoqarash borda de, geografiyada yana uchinchi dunyoqarash bu siyosat nuqtai nazaridan q ya'ni o'sha yani, paytda kim hukmron bo'lsa o'sha qanaqa davrlarga ajratgan bo'ladigan bo'lsa qaysi masalan sobiq ittifoq davrida o'n yettinchi yilgacha ya'ni oktyabr revolyutsiyasigacha oktyabr revolyutsiyasidan keyin o'shanaqa davrlarga ajratilgan ya'ni bu siyosatga qarab davrlarga ajratish a biza unaqadan qochdik bizada geografiyani ya'ni ya'ni geografiyaga kompleks yondashuv nuqtai nazardan qaradikda qani qanaqadir keskin o'zgarishlar bo'lganmi shu davrda yo'q bo'lmaganmi geografiyaga qanchalik ehtiyoj bor edi o'sha davrda yo' yo'q edi mana yo, yo, yo. yangi yerlarni o'zlashtirishdi geografiyada juda katta kichkina mamlakatlarda geografiyaga uncha e'tibor yo'q birinchi asr antik dunyoqarash undan oldin ibtidoiy jamoa tuzumidagi geografiyani o'rni antik dunyoqarash bo'ladigan bo'lsa uchinchisi mana bu endi geografiyani fan sifatida shakllanish davri endi o'rta asrlarga borib taqaladi u o'n to'qqizinchi asrgacha yetib kelgan mustaqil fan ta'lim sifatida lekin geografik dunyoqarash tadqiqotlar bor edi lekin fan sifatida ertaga kadr tayyorlash nuqtai nazaridan masalaga o'n sakkizinchi asr oxiri o'n to'qqizinchi asrda endi domla qarang mana shu joyida o'n to'qqizinchi asrdan boshlangan deyapsiz asosiy lekin ungacha ham yana bir bosqich borda aynan o'rta asrlarda buyuk geografik kashfiyotlar deyiladi ilmda o'n to'rtinchi o'n beshinchi asrlardagi yuqorida aytib o'tganingiz xristofor kolumbning amerikani kashf etishi garchi u amerika deb bilmasdan hindiston deb noto'g'ri tushunchaga ega bo'lgan keyinchalik amerika vespuchi tomonidan u alohida qitay ekanligi isbotlangandan keyin mana amerika nomiga qolgan deyilyapti yoki boshqa kashfiyotchilar sayohatchilarni aytishimiz mumkin kukni aytamizmi abel tasman yoki fernand magellan bularning barchasining maqsadi albatta sayohat ilmiy maqsad va uning ortida o'z hukumati uchun yangi yerlarni ochish ham bo'lgan Yo, siyosiy maqsad ham bo'lgan sayohat birinchi o'rinda turmagan bu buerda the... davlatga yangi yerlar yangi hududlar kerak bo'ladi shu hmm. birinchi o'rinda chunki davlat tomonidan moliyalashtirilgan demak yangi yerlarni ochish bahonasida ilmiy yangiliklar ham kashf etilib ketaverilgan kitali, chunki ulardan ilmni talab qilgan nima boru nima yo'q yashab olib ketlamizmi o'sha yerga qanaqadir mana shuni to'liq o'zlashtirish to'liq o'zlashtiradigan fan bu geografiya xo'sh unda geografiyani fan sifatida mustaqil fan sifatida rivojlanish bosqichi ya'ni bir nima deydi inqilobiy o'zgarishdagi rivojlanish bosqichi qachonga borib taqaladi aynan o'n to'qqizinchi asrmi o'n sakkizinchi asr oxiri o'n to'qqizinchi asrdan boshlandi qayerda bu yevropada bo'lib o'tdi aynan yevropada germaniyada ham mana shunaqa geografiya fani kiritildi kadrlar tayyorlash boshlandi sekin sekin bizaga kirib keldi keyinchalik geografiyani biza falsafiy nuqtai nazardan qaraganmizda falsafiy nuqtai nazardan masalan beruniyda ham geografiya bor edi ular beruniyni bir yuz oltmishdan oshiq asarida o'n oltitami o'n yettitasida aynan geodeziya va kartografik ma'lumotlar haqida yozgan bevosita o'sha şey, yer sharini qanaqaqib tasavvur qilganligini bevosita shu asarlarda a u endi usul sifatida kerak bo'lib qoldi ya'ni yangi yerlarni aks ettirishni hmm. geodezik asboblar orqali geodezik orqali kartografik aks ettirish kerak bo'lib qoldi Ge kartografiya geografiyani bitta tarmog'i bo'lib hisoblanadi albatta tarmog'i haligi yerlarni ochish uchun yoki globus yaratish yoki globus bo'lmasa ham xaritani yaratish uchun bizaga nima kerak edi geodezik asboblar kerak edi geodezik u geodezik asboblardan ge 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 foydalangan holatda kartada aks ettirish kerak edi kartografiya yani endi kartografiya hamma fanda bor bitta geografiyadaemas kartografiya bu bitta geografik qonuniyatlarni ochishda xizmat qiladigan usul shunaqa deb qarashga chunki tarixda ham karta bor hamma fanda karta bor geologiyada ham karta bor hamma fanda karta bor hozir kartasiz bundoq o'ylab qaraganda siyosatni ham hozir mana yaqinda shu gapingizga bir isbot yaqinda bir xarita ko'rib qoldim endi xarita noto'g'ri aytilyapti karta mayli yaqinda chunki ikki xil ma'noda odamlarni chalg'ityaptida qarang bu ham bitta tarix mayli shu haqida gaplashaylik nega endi aynan karta xarita emas biz endi xarita deganni hozir qabul qildik baribir imizda bor a qabul qilmadik chunki haligacha masalan milliy universitetda kartografiya kafedrasi deymiz xaritografiya deyilmaydi yo'q kafedra -ka kartografiya deyiladi xuddi jo'g'rafiya bilan geografiyani alalashtirgandak gapda oldin bizada endi bilasizmi yevropadan kelgan terminlarni bizada o'zbeklashtirish bo'lganda u ham o'zbeklashtirish deb aniq aytish yo'q endi shunaqa bor shunaqa narsalar bor geografiya bo'lib yevropadan bizaga kelgandan keyin bizada qo'llanayotganda jo'g'rofiya deb qo'yilgan keyin biza uni to'g'riladik geografiya dedik mustaqillik davrida esingizda bo'lsa haligi tumanni nohiya yoki tayyorgoh deb samolyot aeroport aytadigan bo'ldi keltirgan misolingizdan men hozir bitta isbot qilib bermoqchiman filologik nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak sobiq ittifoq davrida rayon deyilgan ma'lum bir ma'muriy hududiy birlik va bu rayon mustaqillikning ilk yillarida nohiya deb fors tojikg murojaat qilib tarjima qilindi aslida u noto'g'ri ekanligi qisqa vaqtda anglab yetildi va sof turkiy istiloh tuman qabul qilindi tuman masalan ma'lum bir Uh, ma'muriy ma miqdordagi ma insonlar yashaydigan ma'muriy birlik lekin geografiyada rayon so'z qoldi geografiya qoldi yo chunki geografik rayon bilan tumanni farqi bor bu ma'muriy bo'linish bu geografik bo'linish ha u geografik rayonlashtirish masalan yaqinda seysmologiya bo'yicha biz bir ko'rsatuv o'tkazdik seysmik rayonlashtirish rayonlashtirish bu o'sha umumiy xalqaro so'z hisoblangan o'sha region so'ziga ham bog'liq jihati borligi uchun bo'lsa kerakda yo region mintaqa deb tarjima qilinadi balki rayon o'shandan kelib chiqqandir men buni taksonomik chiqqandirblik har bitta bir moskva universitetida man o'qiganimda bitta juda katta olim bo'lardi o'sha şey, mani domlamam mart nikola zaslavskiy degan odam aytardida fan bu tassiflashdan iborat klassifikatsiyadan iborat deb to'g'ri tasdiflasang ertaga tadqiqotlaringni natijasini to'g'ri ola ololasan mana tarixda davrlashtiramiz bu ham bitta klassifikatsiya o'ylab <laughs> tasiflash geografiyada taksonomik birliklarga ajratamiz mana geo deymiz qiziq narsada hozir geografyarda geografik qobiq geografiyani obyekti deydi lekin hech qaysi tadqiqot geografik qobiq doirasida olib borilmaydi o'zbekistonda hech qaysi tadqiqot geografik qobiq bu troposfera tropuzgacha boradi quyi moha chegarasigacha deydi hech kim uni o'rganmaydi mohin chegarasi bu mantiya bilan litosfera o'rtasidagi chegara yigirma kilometr pastga tushadigan lekin hech qaysi geografik asbob uskunai yo'q moha chegarasini o'rganadigan geologiyada bor bizada yo'q shundoq bo'lishi kerakki obyektni o'rganish imkoniyati bo'lishi kerak ya'ni o'ziga xos usullari bo'lishi kerak o'shanda hmm. fan mustaqil bo'ladi agar o'rganish usullari bo'lmasa u obyekt bo'lolmaydi tadqiqot obyekti bo'lolmaydi sizdan geografiyani fan sifatida inqilobiy rivojlanishi haqida so'ragan edim o'n to'qqizinchi asrda o'sha o'n sakkizinchi asrni oxirida vujudga keldi de, deyapsiz yevropa fani o'zi geografiyani rivojlanish asosiy davri o'sha yangi yo'llarni o'zlashtirishdan boshlandi yo lekin fan sifatida universitetlar ka kadr tayyorlash va albatta tadqiqotlar olib il yo'nalish mustaqil kadr tayyorlash nuqtai nazaridan aytyapman o'n to'qqizinchi asrchi bu yerda qanday ahamiyatga ega endi man bu yerda davrlashtirishni aniq qilib berganman yaxshi bo'lardi tomoshabinlarga mana bu davrlarni ko'rsatsak mana bu yerda mana mana buyeda mustaqil ta'lim sifatida o'n yettinchi asrning o'rtalaridan yigirmanchi asrning o'ttizinchi yillarigacha deyapman nima uchun bu katta davr olindi chunki qayerdadir yevropada paydo bo'lsa hali osiyoda bu narsa mustaqil fan sifatida shakllanmagan edi shu davr butun dunyoda geografiya mustaqil fan va ta'lim yo'nalishi sifatida kadr tayyorlash yo'nalishi sifatida qaraldi yani. universitetlarga kiritildi demak ha universitetlarda yo'nalish sifatida kiritildi hamma joyda har xil hmm. lekin yana bitta narsa bor oldin geografik dunyoqarashlar bor edi geografiya bu falsafani bir bo'lagi metafizikani bir bo'lagi sifatida qaralganda geografik dunyoqarash agar yangi yerlarni o'zlashtiraman yoki uni resurslaridan oqilona foydalanaman udaadir olib borib savdo sotiq qilaman desa u geografik dunyoqarash bo'lmasa u savdo sotigini ham qilolmasdi u yangi yerlarni o'zlashtira olmasdi ham kompleks falsafiy dunyoqarash nuqtai nazardan qaralgan yani, edida bu shu geografik dunyoqarashing bo'lmasa san yaxshi mutaxassis bo'laiolmaysanma man hozir ham iymonim komilki shu kunda ham geografik dunyoqarash bo'lmagan odam hududga yoki biron bir mintaqaga akvatoriyaga kompleks yondashmasa to'g'ri masalani hal qilib berolmaydi kelinglar bir hozirgi kun nuqtai nazaridan mana tabiat resurslari birinchi yanvardan vazirlik ochildi man o'shanga isbot qilib berdimki noto'g'ri nomligini tabiat resurslari bo'ladigan bo'lsa yashil makonda ekayotgan daraxtmiz ham ular nazorat qil olmaydi chunki u tabiat resursiga kirmaydi u ijtimoiy resursga kiradi mm -hmm. kishilik faoliyata sizlar qanaqa qilib nazorat qilasan xullas qildi birinchi iyundan nomi o'zgardi ekologiya atrof muhit muhofazasi va iqlim iqlim o'zgarishi ham manimcha noto'g'ri bo'ldi chunki iqlim o'zgarishini bitta davlat xalq qilib olmaydi iqlim o'zgarishi vazirligi deyishyapti iqlim o'zgarishini nazorat iqlim o'zgarishida vazirlik emas nazorat olmaydi nazorat qilish kerak moslashtirish nuqtai nazardan masalaga qarash iqlimga moslashtirish moslashtirish bo'lishi mumkin iqlim o'zgartirishni biza bitta o'zbekiston hech narsa qilib bera olmaydi bu global miqyosida chunki atmosfera havosi doim harakatda davlat chegarasidan so'rab o'tirmaydi o'tamanmi o'tamanmi yota tamojnadan o'tishim kerakmi davlat chegarasidan so'ramydi mavzuga qaytamiz demak yigirmanchi asrning o'ttizinchi yillarigacha geografiya fan sifatida ilmning bir tarmog'i at <imitation> kompleks rivojlanib keldi endi uh, jahonda qanday rivojlanganligini undan keyingi bosqichlari qanday bo'ldi yigirmanchi asrning o'ttizinchi yillardan keyin o'ttizinchi yillardan keyin bo'linishi boshlandi bo'linishni boshlandi bunga amerikanslar emas yevropeslar emas rossiyaliklar sabab bo'lib qoldi rossiyada yirik e, olimlar yirik olimlar uni hamma biladi u olimlar masalan bitta fikrga kelishdiki akademik bor edi akademik ular aytdilarki iqtisodiy geografiyani biz alohida qilaylik rossiyadan chiqdi bu g'oya ijtimoiy geografiyani alohida qilaylik degan fikr oldinga tashlandi o'ttizinchi yillarda o'sha fikr o'rta osiyoga endi sobiq ittifoq davrida biza har bitta dasturni namunaviy dastur bo'ladimi o'quv reja bo'ladimi hammasini moskvadan olardik mustaqillik yo'q edi u paytda shuning uchun moskvada nima g'oya bersa bizada ham shu bo'linish paydo bo'ldi hattoki kasbiy hunar ta'limida ham kasb hunar ta'limida ham maktabda ham shu narsalar bo'linishni boshladi hmm. beshinchi sinfda tabiiy geografiya o'tasan oltinchi sinfda o'rta osiyo tabiiy geografiyasida o'tasan keyin o'zbekistonga qaytasan tabiiy geografiya sakkizinchi sinfda iqtisod iqtisodiy gegrafikeyino' man bitta narsani aytgan edim og'aynilar ta'limni bitta qoidalari bor oddiydan murakkab yaqindan uzoqqa tomon borish qoidalari borda ta'limni qoidalari hmm. nima uchun biz materiklar va okeanlardan oxirida o'zbekiston kelyapmiz balki o'zini yurtini oldin bilib olsin o'zini mahallasini bilsin shahariga chiqsin tumaniga chiqsin viloyatiga chiqsin o'zbekistonga chiqsinda keyin afrikaga boradimi yevropaga boradimi boraversin ya'ni yaqindan uzoqqa tomon prinsipda geografiya ishlash kerak hozir uzoqdan yaqinga tomon prinsip ketapdi <imk> oddiydan murakkabga tomom bo'lishi kerak tabiiy geografiya iqtisodiy geografiya ham bo'lishi kerak emas geografiya beshinchi sinf uchun geografiya oltini <imk> xuddi qozog'iston o'tdiku o'tdiku geografiya beshinchi sinf uchun geografiya olti beshinchi sinf uchun oddiydan borish kerak ya'ni o'zini bola ko'rib turgan narsalarni geografik dunyoqarashini shakllantirish kerak xuddi ibtidoiy jamoa tizimiga o'xshab albatta endi domla shu yerda yana bitta gap bor mana uh, sizning davrlashtirish uh, jadvalingizga nazar tashlaganimda bitta narsa e'tiborimni tortdi katta katta asrlar masalan o'n asr o'n besh asr yoki mana uch asr davrlarni bo'lib kelyapsizda yigirma birinchi asrning uchta o'n yilligini uchta davrga bo'lgansiz to'g'ri aytasiz nega <laughs> <laughs> ne <gevin? gülüyor> o'rinli savol o'rinli savol bilasizmi oldin tarixiy o'zgarishlar tarixiy shunchalik fan ilm jadallashib ketdiki hozir besh yilga oldingi qo'yayotgan masalangiz besh yildan keyin o'sha telefoningiz bo'ladimi televizor bo'ladimi hozir talabga javob bermaydi hozir jadallashuv oldin asrlar davomida o'n yilliklar davomida bo'layotgan o'zgarishlar fan ta'lim ilmda hozir o'n yilliklar davomida mana qarang o'sha chegaralar qayerda o'sha chegaralar yani yigirma birinchi asrni birinchi o'n yilligi globallashuv va gumanitarlashtirish davri globallashuv degani endi geografik yondashuv bitta o'zbekiston nuqtai nazaridan yosh yondashu hozir mustaqillik orqali biza shu siyosatga qaytdik ya'ni qo'shnilar bilan dunyo bilan aloqaga chiqish kerak ekan biza man amudaryo sirdaryo suvidan oqilona foydalanish uchun bitta o'zbekiston hech narsa qilib berolmas ekan yoki orolni qutqarish bo'yicha <muchos> bitta o'zbekiston hech narsa qilmaydi buni regional va global globallashuv jarayoni bo'ldi birinchi o'yin gumanitarlashtiruv degani hamma narsani insonga qaratish kerak degani dunyoqarash yigirmanchi yigirma birinchi asrni ikkinchi yarmida уже barqaror rivojlanishga qaratildi ikki ming o'n beshinchi yil nyu yorkda bo'lib o'tgan sammitda aynan o'n yettita maqsad bir yuz oltmish to'qqizta vazifa qo'yildi ana endi aytyaptiki xalqaro tashkilotlar man yordamni davlatga bermayman deyapti man davlatda muammosi bor hududga beraman hmm. masalan oroli atrofida global ekologik muammo bormi o'sha hududga beraman dengiz bo'yida qanaqadir muammo bormi man dengiz bo'yiga beram. beraman davlatga beraman deyotgani yo'q hududga a hududiy yondashuv geografiyani asosiy prinsiplarida ya'ni yo'naltiruvchi qoidalar ya'ni barqaror rivojlanish qoidalari geografiyaga qarab ketyaptida mundoy o'ylab munosabatlar tez tez o'zgaryaptida bosqichlarda bu yerda to'rtta masala bor barqaror rivojlanishda birinchi masala ijtimoiy muhofaza iqtisodiy ta'minlanganlik ekologik xavfsizlik va barqaror birlashish institutsional mana shu to'rtta masala barqaror rivojlanishi nimasini a to'rtta masala geografiya prinsiplariga ya'ni haligi yuqorida aytgan prinsiplarga to'g'ri keladi endi hozir u ham eskirdi to'g'risini aytganda biza ikki ming o'ttizinchi yilgachan barqaror rivojlanishni o'zbekiston respublikasini dasturini qabul qildi vazirlar mahkamasi bilan tasdiqlab qo'ydi ana endi уже geografiya yangi bosqichga ko'tarildi yigirma mana yigirma birinchi asrni uchinchi o'n yilligida endi uni intellektuallashtirish raqamlashtirish davriga keldi har qanday tabiat va jamiyat o'rtasidagi munosabatlar yuzaga kelayotgan holat jarayon hodisa hammasi raqamlashtirish kerak intellektuallashtirish kerak bu gfaaviy ma'lumotlardan gis texnologiyalardan foydalanib gat texnologiyalari deymiz bu boshqacha qanaqadir usullardan eng zamonaviy usullardan hisoblab har bitta hodisani modellashtirish kerak va raqamlashtirish orqali tez uzatadigan tez man hozir shu yerda turib shu yerda turib gat texnologiya gea informatsion axborot texnologiyadan foydalanib avstraliyada ko'lda qaysi ko'lda qanaqa holatini aytib bera olaman yoki afrikadagi ko'lni bugungi hozirgi holatida aytib berman shu yerda turib agar man geofazoviy texnologiyalardan foydalanish imkoniyati u pulligi bor pulsizligi bor man aytib bera beraoaman qayerqa qarab ketyapti suvida qanaqa sho'rlanish bor qancha hayvonot dunyosi yoki nimalar bor man aytib bera beroman bu yerda endi fanlararo bog'liqlik va fanlarning o'zaro munosabati boshqa sohalarda mehnat qilayotgan olimlar bilan bo'lgan uh, yaxshi yo'lga qo'yilgan hamkorlik ham ahamiyatga egada albatta bitta hamkorlikdan tashqari hali to'rtta masala borda bu yerda mana barqaror birlashish institutsional masala barqaror rivojlanishni asosiy talablarida aynan shunga to'g'ri keladi ana o'shanga to'g'ri keladi hmm. geografik barqaror birlashish orqali orqali amalga oshishin hmm. mana hmm. hududiylik deylik deyapti arqa iqtisodiy ta'minlangan iqtisodiy geografiya borda bizada qay darajada endi yana bitta narsa endi adabiyotlarni to'xtatishimiz kerak bunaqa hozir biza hozir adabiyotlarni ham elektron versiyasiga o'tishimiz kerak chunki mana man maktabni kitoblarini qarayapmanda buga berilgan elektro ta'minot bo'yicha global miqyosdagi xitoyda qancha amerikada qancha megavat kilovat ishlab chiqaradi ma'lumotlar eskirib bo'ldi yildan yilga eskiryapti u yildan yil hozir kitobda maktabda o'qiyotgan ma'lumotga nisbatan xitoy bir yarim barobar ko'p energiya ishlab chiqarish boshladi hozir internetdan ikki daqiqada olsangiz bo'ladi bu ma'lumotni ikki minutda olz demak ma'lum bir platforma yaratish kerak darsliklarda ham va bu platforma tez tez yangilanib turishi kerak lekin kerak emas hozir o'quvchiga talabaga yoki o'quvchiga kerak emas u o'quvchi telefon orqali xohlagan davlatsiz haqidagi ma'lumotni bemalol oladi bemalol oadi aholisi qancha tabiati qanaqa poytaxti nima unga keragi yo'q yodlab o'tirish chunki internetda xuddi biz hozir telefonni hech qaysi raqamni miyada saqlamaymiz oldin hammasini miyada saqlardik chunki shunaqa intellektual rivojlanish bo'ldiki biza hamma narsani elektronniy dastur orqali tez operativ olish operativ baholash va operativ qaror chiqarish huquqi geografiya shu yoqqa o'tishi kerak bo'ldi eski tarix bizaga saboq bo'lishi kerak albatta asqar aka endi albatta biz bugun dasturimiz davomida geografiya fani tarixiga nazar tashlashga harakat qildik nega harakat qildik deyapman chunki geografiya tarixini yoritish bir ko'rsatuv doirasiga sig'maydi bu aniq nima bo'lganda ham savollarimizga imkon qadar javob olishga muvaffaq bo'ldik lekin yana baribir yakuniy bitta xulosaviy savol qolyapti bu holda bizga ajdodlardan qolgan meros u tarix bo'lsin geografiya bo'lsin yoki boshqa soha bo'lsin meros qolgan ammo bu meros hozir aytyapsiz mana yigirmanchi asrning uchinchi uh, o'n yilligida davrlar uchga bo'linyapti siz bundan keyingi geografiya fanining kelajagini qanday tasavvur qilasiz tarixdan xulosa chiqargan holda va buning uchun fanning sohaning rivoji uchun bugungi kun mutaxassislarining mas'uliyati qanday bo'lishi kerak albatta tarix meros qoldiradi bizni meros haqida biza siz bilan suhbatimiz davomida tarixga doim yondashishga harakat qildik ana o'shandan kerakli saboq chiqarishga harakat qildik man geografiyani kompleksligini hech qachon esimdan chiqarmayman va albatta geografiyani bilmagan odam har qanday o'zini masalasiga hududiy nuqtai nazardan bo'ladimi yo akvatoriya nuqtai nazaridan bo'ladimi kenglik nuqtai nazaridan bo'ladimi to'g'ri yondasha olmaydi man hali tarixiy geografiya dedim dedimku знаchit geografiyani yaxshi o'zlashtirmagan odam tarixiy geografiya bilan bog'la olmaydi bog'lanmagan o'sha mualliflar xafa bo'lmasin mandan lekin olmagan nima uchun geografiya tarixiy geografiya deyapti geografiyaga bu taqrizlar chetda qolib ketgan bu geograflar bilan bir og'iz maslahat geografik bilim hozirgi zamon talabida emas talabida emas biz endi geografiyani yangicha yondashuv qilsak zamon talabiga moslashtirsak va o'sha etiborniga intelektuallashtiradigan bo'lsak ya'ni sun'iy intellektni qo'shadigan bo'lsak geografiya kerak bo'ladi endi yangicha yondashuv agar geografiyani saqlab qolish o'zi bo'ladigan bo'lsa uni ijtimoiy nufuzini oshirish o'zi bo'ladigan bo'lsa u qanchalik kerakligini isbot qilish uchun yangicha yondashuv yangicha ya'ni intellektuallashtirish kerak va sun'iy intellektni kirgizish kerak operativ baholash operativ monitoring davlatga biza geograflar o'sha hudud to'g'risida mintaqaviy yondashuv bo'ladimi yoki regional yondashuv bo'ladimi u davlatni yondashuv biza operativ ma'lumotlarni yetkazib beradigan geografiya kerak bo'lyapti hozir ya'ni amaliyotga yo'naltirilgan amaliy geografiyani agar hozir maktabda qarasangiz reg geografiya bo'lib qolgan amaliylashtirish kerak mani fikrimcha operativ baho qilib beradigan operativ monitoringni olib beradigan va davlat xizmatida turadigan asosiy yo'nalish sifatida qarasak o'shanda geografiya saqlanib qoladi rahmat asqar aka albatta juda chiroyli xulosa qilib berdingiz demak tarixdan xulosa chiqarishimiz kerak merosimizga to'g'ri munosabatda bo'lishimiz kerak va aynan siz aytgan masalalarni to'g'ri yo'lga qo'yish uchun mutaxassislar va sohaga endi kirib kelayotganlar o'ta mas'uliyatli bo'lishlari lozim bo'ladi asqar aka mazmunli suhbatingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz tomoshabinlarimiz nomidan bugun albatta ular geografiya fanini yana bir qayta kashf etishdi deb bemalol ayta olaman chunki ular uchun juda ko'p yangiliklarni taqdim eta oldingiz ishlaringizga faoliyatingizga omad tilaymiz rivoj tilaymiz xush kelibsiz salomat bo'ling katta rahmat sog' bo'ling muhtaram teletomoshabinlar bizning bugungi suhbatdoshimiz geografiya fanlari doktori professor asqar nigmatov bo'ldilar o'zbekiston tarixi telekanalining barcha loyihalarini xususan meros va mas'uliyat ko'rsatuvini ham kuzatib boring biz kelgusi dasturlarimizda turli sohalar tarixiga nazar tashlashda davom etamiz telekanalimizning barcha loyihalarini ijtimoiy tarmoqlar orqali ham kuzatib borishingiz mumkin hozircha esa xayrlashamiz salomat bo'ling